Millatni birlashtiruvchi va ruhan yuksaltiruvchi badiiy so'zning kuch-qudratini o'z asarlarida tarannum etgan allomalardan biri bu shubhasiz Alisher Navoiydir. Shu boisdan ham Hazrat va Hayrat tushunchasi Navoiy shaxsi va ijodiga berilgan munosib ta'rif. Chunki bu Hazrat insonning asarlariga murojaat qilish uchun inson yoshi, irqi, millati, kasb-kori, ijtimoiy kelib chiqishining ahamiyati yo'q va u bizni har safar hayratlar ummoniga chorlayveradi. Ulug' shoir va Alloma Tavalludining 580 yilligi yurtimizda hamon keng nishonlanmoqda. Dunyoning 10 ortiq davlatidan yuzlab navoiyshunoslarni Navoiyda jamlagan tadbir. Alisher Navoiy ijodiy merosining bashariyat ma'naviy ma'rifiy taraqqiyotidagi o'rni mavzusidagi 4-chi an'anaviy xalqaro ilmiy amaliy konferensiyadan muxbirimiz xabar beradi. Turkiy til mavqeini ko'tarish, turkiy adabiyot imkoniyatlarini dunyoga tan oldirishda buyuk mutafakkir bobomiz Alisher Navoiyning o'rni benihoya katta. Prezidentimizning 2020-yil 19-oktyabrdagi buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligini nishonlash to'g'risidagi qaroriga asosan joriy yilda Alisher Navoiy nomi bilan ataluvchi Navoiy viloyatida mutafakkirning ilmiy merosiga bag'ishlangan an'anaviy xalqaro konferensiya o'tkazilishi belgilangan edi. Ertalabdan konferensiya ishtirokchilari dunyoning 20 ortiq davlatlaridan kelgan adabiyotshunos, navoiyshunos olimlar, keng jamoatchilik vakillari, yoshlar viloyat markazida qat rostlagan Navoiy haykali poyida jam bo'ldilar. Gulchambar qo'yish tadbiri orqali ulug' simoga alohida hurmat ehtirom ko'rsatildi. Xalqaro konferensiyada dunyoning turli go'shalaridan kelayotgan xorijiy mehmonlar ham O'zbekiston xalqining, o'zbek xalqining Hazrat Navoiyga bo'lgan muhabbat va munosabatini ko'rib hayratga tushayotgani bir tabiiy hol, bir voqelikka aylandi desak ham bo'ladi. O'ylaymanki, bu Navoiyga bo'lgan munosabat, navoiyshunoslikka bo'lgan munosabat faqat bayram kunlarida emas, balki yil davomida davom etadi va bizning hayotimizda Hazrat Navoiyning o'g'itlari bizning ma'naviy hamrohimizga aylanadi. Aytish mumkin, mazkur konferensiya nufuzi yildan yilga ortib bormoqda. Buni anjumanda qatnashish istagini bildirayotganlardan ham ko'rish mumkin. Xalqaro konferensiya o'z ishini yalpi majlis bilan boshladi. Unda so'zga chiqqanlar tomonidan hozirgi globallashuv davrida ma'naviy taraqqiyotga erishish, ajdodlarimiz yaratgan betakror ilmiy ijodiy merosni chuqur o'rganish, xalqimiz ayniqsa yoshlar ongiga singdirish muhim ahamiyatga molik ekanligi ta'kidlandi. Alisher Navoiy har doim adabiyotchi sifatida, shoir, yozuvchi sifatida talqin qilingan. Men o'zimni tadqiqotimda Alisher Navoiyni davlatchilikdagi ahamiyati, uni o'sha davlat qonunlarini chiqarish, jamiyatni boshqarishdagi ahamiyati va islom dinini O'rta Osiyoda tarqalishiga bo'lgan roli, tarqalishda bo'lgan rolini o'rganaman. Bugun juda bir katta mas'uliyat bilan kelganman bu yoqqa, chunki g'arb davlatlarida Navoiy asarlari talqin qilingan ilmiy asarlar juda ham kam, ayniqsa ingliz tilida. Mana shu narsani ko'tarish, mana bizni skolarlarimiz yoki professor tadqiqotchilarimizni mana shu Alisher Navoiy asarlarini barcha o'sha hattoki g'arbdagi akademik sirkullarga, aylanalarga yetib borilishiga imkoniyat yaratishni ko'tarish niyatdaman. Ushbu konferensiya men uchun juda ham katta mahorat darsi bo'ldi. Juda ham bir Alisher Navoiy ijodlarini o'rganayotgan jarayonimizda biz uchun juda ham katta bir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan ma'ruzalar eshitdik. Biz o'qiyotgan kitoblarning mualliflari ham tashrif buyurgan edilar. Ulardan biz kitobdagi ahamiyatli jihatlarni va Alisher Navoiy ijodidagi ham adabiy, ham tilshunoslikdagi terminlarning ham shakl jihatdan, ham mohiyat jihatdan qanchalik ahamiyatga ega ekanligini tushunib, o'zimizga kerakli jihatlarni ola oldik deb bemalol ayta olaman. Kunning ikinchi yarmida xalqaro konferensiya ishtirokchilari shobalarga bo'linib, konferensiya mavzusi doirasida taklif va mulohazalarini jamladilar. Aytish kerakki, Tojikistonda ham Alisher Navoiy ijodi, Alisher Navoiyning merosi keng tadqiq etiladi. Xususan bizning fakultetimizda, bizning universitetimizda ham navoiyshunos olimlarimiz bor. Aytish mumkinki, o'zbek va tojik xalqining do'stligi bu qadimiydir, bu narsa Alisher Navoiy asarlarida ham alohida tarannum etilgan. Masalan, men misol keltiraman, Jomiga yozgan g'azallarining birida shunday misralar bor: Nigori turki tojikam kunat sadxona va irona
بدان میجگان تاجیکانه بود چشمان ترکانه برده نوایی تاجی خلقانی کپریکه اوزبی خلقانی کزگه خلقانی بود اکی خلقانی برلگی اکی خلقانی یقلیه کن بز بنا بقید منامنوز شندن سونگ انجومن دایرسته خارجی مملکتلردن تشریف بیورگن نوایشناس آلملر و رسپوبلیکامزنین ترلی حدودلردن کلگن تنقلی پروفیسر یازوچیلر منویه ترغیبایچیلر اشتراکی ده مطبوعات انجومن بول بودده مذکر خلقارا کنفرانسیه 25 نایابر کنی هم اوز ایشینی داوام اتیریدی.